Eshikni zo'ri esinglarda qolsin. Namanganda do'stlar, mana hozir men Namanganga keldim, qaranglar. Assortiment juda ham ko'p. Mega metaldami do'stlar? Nimaga bu yoqqa kelganimni? Men o'zim ofisimga ham xuddi eshikdan qo'yganman. Bular sifatli qilib beradi. Endi do'stlar, eshikni assortimenti shunaqa ko'p, nalichada ham bor. Kimga eshik kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta bularga murojaat qilishingiz kerak. Mana yo'lab ketdi. Uyimiz Toshkentda bo'lsa ham darvoza ko'rgani Namanganga keldik. Chunki eng sifatli darvozalar mashhur. Boylarning darvozasiga mana. Taxtaga o'xshaydi, taxtaga o'xshaydi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sani uyga. Rahmat. Mana eshikmi? Ha, eshigiga keldim. Mega metal degani bor ekan, mashhur. Vodiy hamma tanir ekan. Sababi darvozani mahsulot temir terishini hamma mashdan chiqib ketar ekan. Birinchi qo'l. Birinchi qo'l, to'ppa-to'p. O'zlari ham yasashar. O'zlari yasay. Do'stlar, sizlar eshik arzonga kerak bo'lsa, faqat mega metal. Chunki bular o'zi bu aytgandek birinchi qo'l o'zlari mahsulot olib keladi, o'zlari hammaga tarqatadi. Narxini ham bular belgilaydi ekan. O'shaning uchun eng arzoni bo'ladi ekan. Ana do'stlar, O'shaning uchun keldim. do'stlar, xuddi shuni ofisimizga qo'yganmiz, ko'sa emasmi? Zo'r ishlayapti, ochilish, yopilishlari, ana hammasi joyida mana. Xuddi bizlar ofisimizga qo'yilgan. Do'stlar, men nomer qoldiraman va albatta bitta like bosib qo'yinglar va qurilish qilayotgan tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Eshikni zo'ri Namanganda. Erimasa shu telefon qilsanglar, dastavka, hamma narsasi bor. Bolalar mana bu eshik ko'rgani ketdi.